Assalomu alaykum. Efirda Namangan viloyati teleradio kompaniyasining diyor yangiliklari axboro dasturi. Studiyada Ruxsina Shuhrajonova. Dastlab dasturimizdan o'rin olgan lavha va reportajlarning qisqacha sharhi bilan tanishing. Malla o'rim yig'imi qizg'in davom etmoqda. Mahallalarda kichik biznesni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilyapti. Aholi bandligini ta'minlash borasidagi amaliy ishlar, joylarda tibbiy ko'riklar tashkil etilmoqda. Endi shu va boshqa yangiliklar bilan batafsil tanishtiramiz. Dasturimizni xush xabar bilan boshlaymiz. Pop tumani g'allakorlari nafaqat Namangan viloyatida, balki Farg'ona vodiysida birinchi bo'lib davlatga g'alla topshirish shartnomaviy rejasini ortig'i bilan bajardilar. Qabul omborlariga 24 ming tonnaga yaqin saradon yetkazib berildi. G'alla rizq ro'zimiz. Bu so'z balandparvoz eshitilsa-da, zamirida bir olam ma'no mujassam. Zero bug'doy bor ekan, tirikchilikda muammo yo'q. Bu xalqimizning qon-qoniga singib ketgan tushuncha. Shu bois yurtimizda g'alla yetishtirishga alohida e'tibor bilan qaraladi. Joriy mavsumda Pop tumanidagi 322 ta fermer xo'jaligi tomonidan 10490 gektar maydonda g'alla parvarishlandi. Pishib yetilgan hosilni qisqa fursatlarda o'rib yanchib olib, qabul maskanlariga yetkazish maqsadida tumanning barcha hududlarida sifatli texnika va ishchi kuchi jalb etilgan holda 30 ta maxsus otryad tashkil etildi. Ularga 150 ta don tashish texnikalari biriktirildi. 6 iyun kuni viloyat hokimi ishtirokida fermer xo'jaligi rahbarlari, klaster hamda g'alla o'rimiga biriktirilgan otryad rahbarlari, soha mutasaddilari va mehnat faxriylari ishtirokida seminar o'tkazilib, o'rimga oq fotiha berilgan edi. Mazkur seminardagi ko'rsatma va tavsiyalarga amal qilgan holda uyushqoqlik bilan ish tashkil etilib, qisqa fursatda asosiy maydonlardagi boshoq yanchib olindi va qabul omborlariga 23708 tonna sara don topshirildi. 1 sentyabrdan ekishlar boshlagan bo'lsak, hozirgi vaqtgacha mirishkor dehqonlarimizning mehnatlari juda qattiq bo'ldi. Azotli o'g'itlar deymizmi, biostimulyatorlar deymizmi, texnika xizmati deymizmi, juda qattiq mehnat qilishdi. Mana shu mehnatlari tufayli hozirgi kunda mana g'alla maydonlarimizda mol hosil olishdi. Bu qanday bu? Har bir mirishkor dehqonlarimiz toshloq joylardan, eng dash, og'ir joylarimizdan ham 55-60 sentnerdan g'alla yetishtirdi. Mana bu bizni daryoni past qismlarimiz o'rtacha yeri hosildorliklariga kiradi. Bu mana shu yerlarda ham bizning dehqonlarimiz juda qattiq mehnat qilishdi. Buni evaziga mana hozir bu yerlarda ham 70-80 sentner hosil oldi. Hozirgi kunda bizning dehqonlarimiz juda xursand. Tumanimiz rejasi 24 ming 13 tonna bo'lsa, shuni bajargan bo'lsangiz, hali bizni g'alla maydonlarimizda juda katta hosil turibdi, juda katta hosil. Hali o'rib yig'ib topshiryapmiz. Bugun shuni alohida ta'kidlash kerakki, Katta Xirmonga tumandagi Shavkatjon Shuhratjon, Erqul ota Ahadjon, Olimjon Murod, Orom Sang hamda yana bir qator fermer xo'jaliklari munosib hissa qo'shdilar. Ular gektaridan 90 sentnergacha g'alla olishga erishdilar. Hali dalalarda urilmagan maydonlar bor. Shu bois poplik mirishkorlar o'rtacha hosildorlikni 70 sentnerga yetkazish maqsadida astoydil mehnat qilishmoqda. G'alladan bo'shagan yerlar esa peshma-pesh shudgorlanib, takroriy ekinlarni kechiktirmasdan ekish choralari ko'rilyapti. Viloyat iqtisodiy farovonlik sari tashlangan qadamlar ko'lami yil sayin kengayib borayotgani quvonarli albatta. Jumladan Namangan tumanida 1800 dan ortiq tadbirkorlik subyektlari mavjud.